Jismoniy tarbiyaning asosiy vositalari. Jismoniy tarbiyaning mazmuni va uning vositalari. Jismoniy tarbiya bu inson organizmini har tomonlama rivojlantirishga qaratilgan pedagogik jarayon bo'lib, uning asosiy vositalari jismoniy mashqlar, tabiiy omillar va gigiyenik omillardir. U mazmunida sog'lom hayot tarzi, harakat madaniyati, jismoniy sifatlarni rivojlantirish hamda organizm tizimlarining funksional imkoniyatlarini kengaytirish g'oyalari yotadi. Asosiy vositalar bir-biri bilan uyg'unlashgan holda qo'llanganda eng samarali natija beradi. Jismoniy mashqlar asosiy vosita. Jismoniy mashqlar jismoniy tarbiyaning markaziy va eng asosiy vositasi hisoblanadi. Ular ongli ravishda takrorlanadigan harakat faoliyatida organizm tizimlarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Mashqlar anatomik, fiziologik rivojlanishga ta'sir qiladi, muskullar mustahkamlanadi, qon aylanishi yaxshilanadi. Ruhiy jarayonlarni faollashtiradi, iroda, intizom, diqqat. Harakat malaka va ko'nikmalarini shakllantiradi. Harakat faoliyatini takomillashtiradi va jismoniy tayyorgarlik darajasini oshiradi. Jismoniy mashqlar sog'lom turmush tarzining ajralmas qismi bo'lib, bolalar va kattalar uchun turli shakllarda qo'llaniladi. Jismoniy mashqlarning turlari. Jismoniy mashqlar bir nechta guruhlarga bo'linadi. Gimnastika mashqlari, badanni rivojlantirish mashqlari, ertalabki gimnastika, davolash jismoniy mashqlari. Sport gimnastikasi bu mashqlar mushaklarni mustahkamlaydi, bo'g'imlarni harakatchan qiladi, qomatni to'g'rilaydi. Sport mashqlari. Yengil atletika, suv sporti, sport o'yinlari futbol, voleybol, basketbol, kurash, boks, dzyudo sport mashqlari jismoniy sifatlarni tezlik, chidamlilik, epchillik rivojlantiradi. Harbiy, amaliy mashqlar. Yugurish, to'siqlardan o'tish, jangovar tayyorgarlik elementlari yoshlarni vatan himoyasiga jismonan tayyorlaydi. Jismoniy mashqlarning pedagogik ahamiyati. Ta'limiy ahamiyati. Harakat ko'nikmalari va malakalarini shakllantiradi. Tarbiyaviy ahamiyati. Intizomli, irodali bo'lishga yordam beradi. Rivojlantiruvchi ahamiyati. Tanani chiniqtiradi. Yurak, qon tomir, nafas organlarini mustahkamlaydi. Sog'lomlashtiruvchi ahamiyati. Organizmni turli kasalliklarga qarshi chidamli qiladi. Estetik ahamiyati. Chiroyli qomat, harakatlar muvofiqligi shakllanadi. Tabiiy omillar asosida chiniqtirish turlari. Tabiat omillari organizmni chiniqtiradi, mustahkamlaydi va jismoniy mashqlar samaradorligini oshiradi. Quyosh nuri vitamin D manbai, suyaklarni mustahkamlaydi. Havo vannalari nafas olishni yaxshilaydi, organizmni sovuq va issiqqa moslashtiradi. Suv badan massajini beradi, qon aylanishini faollashtiradi, psixo-emotsional holatni yaxshilaydi. Iqlim o'zgarishlari chiniqish jarayonini kuchaytiradi, immunitetni oshiradi. Ratsional va tizimli qo'llanganda tabiiy omillar sog'lomlashtirish jarayonining ajralmas qismiga aylanadi. Tabiiy omillar asosida chiniqtirish turlari. Suv bilan chiniqtirish dush, sovuq suv bilan artinish, cho'milish, organizmni harorat o'zgarishiga moslashtiradi. Havo bilan chiniqtirish, ochiq havoda yurish, mashqlar, shamollatish, o'pkani to'liq ishlashga majbur qiladi. Quyosh bilan chiniqtirish, quyosh vannalari qon tarkibini boyitadi, kayfiyatni ko'taradi. Muqobil chiniqtirish, tog'li hududlarda dam olish, dengiz iqlimi, tuzli havo terapiyasi organizmni tabiiy yo'l bilan tiklaydi. Gigiyenik omillar. Gigiyenik omillar jismoniy tarbiyaning samaradorligini ta'minlovchi vositalardir. Shaxsiy gigiyena, tozalik, kiyim, kechak gigiyenasi. Oziqlanish gigiyenasi, vitamin, oqsil va minerallar yetarli bo'lishi. Uyqu va dam olish rejimi tiklanishni ta'minlaydi. Mashg'ulotlar gigiyenasi, sport zali, maydonlar tozaligi. Gigiyenik qoidalarga amal qilish jarohatlanish, infeksiya, charchoqning oldini oladi. Jismoniy tarbiyaning barcha vositalarining o'zaro bog'liqligi. Jismoniy mashqlar
tabiiy omillar, gigiyenik omillar, sog'lom organizm, yuqori jismoniy tayyorgarlik, irodali shaxs. Bular biri bilan uyg'un qo'llanilganda jismoniy rivojlanish tezlashadi. Sog'lomlashtirish jarayoni kuchayadi. Tarbiyaviy natijalar yuqori bo'ladi. Hayot sifatida sezilarli o'zgarishlar yuz beradi. Xulosa: jismoniy tarbiyaning asosiy vositalari insonning barcha jismoniy sifatlarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Ular tizimli, muntazam va ilmiy asoslangan tarzda qo'llanganda organizmning chidamliligi, kuchi, epchilligi, sog'lom turmush tarzi ko'nikmalari shakllanib boradi. E'tiboringiz uchun rahmat.